Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlarimiz, e'tiboringiz markazida Nutva ko'rsatuvi. Mana oldimda esa oliy toifali tabib Alijon G'aybullayev. Assalomu alaykum Alijon aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Alijon aka, mana bilamiz, juda ham ko'plab Nutva mahsulotini ichib o'zida o'zgarishlar ko'rayotgan bemorlarimizni uylariga hamda ishxonalariga tashrif buyurib, ular bilan suhbat qilyapsiz. Mana yaqindagina bu saxiy bozorga borib, Hadicha opamiz bilan suhbat qildingiz. Ular aynan qaysi kasalliklarga Nutva mahsulotidan davo topibdilar? Avvalo assalomu alaykum. Gapingiz juda ham to'g'ri. Bizlar juda ham ko'p o'sha bemorlarimizni ko'rishga, o'sha viloyatlarga ham, vohalarga ham, o'sha Toshkent shahrining ichlarida ham juda ham ko'p bemorlar bilan uchrashdik. Ular ichida yaqin kunda o'sha ko'rishgan opamiz o'sha Hadicha opa bo'ldi. O'sha Bekto'pa bozorida, o'sha kiyim-kechak bozorida ishlar ekanlar. Opani 30 yildan beri o'sha Bekto'pa bozorida tirikchiligi o'sha kiyim-kechakda 30 yildan beri hamma tanir ekan. Kimdan so'rasak, bu opa 30 yildan beri shu yerda ishlaydi, hamma taniydi deganiga endi suhbatini ham oldik, o'sha yondagi yon qo'shnilardan ham bir xabar oldik, so'radik, opa oldin qanaqa edi, qanaqa yurardi, nimada yurardi deb turib, nimadan bo'lib qoldi bunaqa deganimizda ko'pchiligi opa oldin o'sha yo temirchasi bor edi o'zida, temirchasi bilan yurardi yoki juda ham sekin og'riqda yurardi. Ko'rsak, yurayotganda, opani ketayotganini ko'rsak, yordam berardik, shu do'konigacha yurib kelishiga. Keyin do'kon kirib olgandan keyin faqat o'tirardi. Oyoqlari qattiq og'rirdi, belda buksa shu son chanoq qismida tos suyakda ham yemirilish bo'lgan opada. O'zini juda nima deydi, noqulay his qilib yurganda, opa yillar davomida bu kasallik bilan 1 yil emas, 2 yil emasda juda ham ko'p vaqt ichida bu kasaldan juda qiynalib kelgan. Opa bizlarda o'sha kimdir ukasimi, o'g'limi, kimdir yoki o'zimi endi ishlari bo'yicha endi hali hozir endi kimdan olgan nomerimizni bilmaymiz-ku. Endi internetlardan ko'rib qolgan, o'sha Nutva mahsulotini tavsiya qilayotganlarimizni, suhbatlarimizni ko'rib, qiziqib telefon qilgan. O'sha mahsulotimizni olgandan keyin ham opa 3 kun ichgan, 5 kun ichgan, 1 hafta ichgan. Shogirdlar telefon so'rab turgan, opa yaxshimisiz, yaxshimisiz? Yo'q, ta'sir qilmayapti, jo'da foyda qilmayapti degan birinchi. 3-chi kun 1 hafta bo'ldi degan, 3 ta'sir qilmayapti degan, 10 kun bo'ldi degan, og'riq sal kamaydi degan, 15 kun bo'ldi, sal borda o'zgarish degan, lekin unchalik emas degan. Opa 1 oy, 1,5 oydan keyin o'sha yura olmay qolgan opa o'zi oyoqda yurib, o'zi ko'rsatib berib yurayotganlarini, xalq bilan o'sha o'ziga o'xshagan shu bemorlar, insonlar, shu qiynalayotgan insonlarga motivatsiya bo'lsin. Shu bilsin, 3-stadiya ham, 4-stadiya ko'ks artroz ham yurib ketishi uchun deb bizlarni o'zi suhbatga chaqirdi. Videolarda ham tomosha qildik, ularda o'zgarishlar juda ham katta hamda juda ham taassurot bilan gapirib berdilar sizga. Da. Endi videolarda opa juda ham ko'p kasalligini gapirgan, yaxshi bo'ldim deb turib, opamning eng qizig'i joyi, eng avvalo uyqum zo'r bo'ldi degan joyi. Eng avvalo uyqum zo'r bo'ldi degan. Eng zo'rimi? Eng zo'ri. Eng zo'ri uyqum zo'r bo'ldi. Eng zo'ri. 3 kungacha hech qanaqa o'zgarish rostdan ham sezmadim. 5-kundan men taqataq uxlashni boshladim. Bu katta baxt. Eng katta baxt. Uyqu katta baxt ekan. Oldin uxlolmasdim. Chunki nima uchun uxlamas? Chunki og'riqning hisobiga uxlolmagan. Bilamiz, ko'ksa artroz bu oddiy qorin og'riq emas yoki bosh og'riq kasalligi emas. Bitta sitramon ichib og'riq qoldiradigan. Suyak yemirilish boshlagandan keyin 3-4-stadiyada odam yotsa ham, tursa ham, yursa ham bu kasal bezovta qilaveradi. Og'riq o'ta kuchli bo'ladi. Shuni hisobiga Nutva mahsulotining tarkibida melatonin o'sha o'simligi o'sha bosh miyadan chiqadigan, orqa miya qismidan chiqadigan melatonin, serotonin gormonlariga stimulyat vazifasini bajarib yaxshi uxlatadi. O'shaning uchun odam og'rigan inson kechasi har xil tovushlardan og'riqlarni his qilmaydi-da, yaxshi uxlaydi. Bu degani tarkibidagi qolgan mahsulotlar, o'sha zig'ir urug'i, echinatsiya, B6lar, gluxayrlar organizmini kalsiy bilan boyitib, to'yintirib, o'sha suyakda o'sha ichiga suxajila qilguncha, o'sha suyuqlikni paydo qilguncha, opa kechasi yaxshi uxlaydi. Og'riqni his qilmasdan bu kasallikdan sekin-sekinlik bilan chiqib ketadi. Maqsad nima? Maqsad o'sha opamga o'xshagan insonlar, bemorlar hozirgi kunda juda ham ko'p. Bilamiz,
pandemiyadan keyin bu kasal avj olib ketdi. Oldinlari bu kasallik juda kam uchrardi. Hozir 10 ta odamdan 6 tasida yoki 7 tasida shu kasallik. Alijon aka, mana 10 ta odamdan 6 tasida bo'g'im og'riqlari bor deyapsiz. Nutva mahsuloti koksartroz 3 hamda 4 darajali bo'lsa, qay darajada foyda beradi? Savol juda ham o'rinli savol bo'ldi. Chunki 10 ta odamdan o'sha 5 ta, 6 tasiga koksartroz, bo'g'im og'rig'i bor yoki tizzasi og'riydi yoki kimdirda beli og'riydi deganim maqsad, chunki hozirgi kunda bu kasallik juda ham ko'p uchrayapti. Ichida o'sha eng ko'p kelayotgan savol koksartroz, o'sha ya'ni o'sha son-chanoq aseptik nekrozi 3-4 daraja ko'p murojaat qilyapti. Chunki boshlanish 1-2 darajada bu kasallikdan tushunchasi bo'lmayapti odamlar, insonlarda. Bu grijam bor deb o'ylashyapti, belim shamollatib qo'ydim deb o'ylashyapti yoki pochkam og'riyapti, buyragim og'riyapti deyshadi, xayolda endi. Lekin MRT qilganda qarabdiki, suyak yamalash chiqadi. Agar darajasi 1-2 daraja bo'lsa, 1 oyda ham, 2 oyda ham yaxshi natija beryapti. Balkim yurib ketganlar ham bo'lyapti. 3-4 darajaga kelsak endi, unda insonlarga iloji boricha 3 oydan 6 oy, 6 oydan 9 oy, uzoq 9 oygacha nutva mahsulotini ichish tavsiya qilgan bo'lardi. Chunki endi 3-darajada ham ma'lum miqdorda suyakda hali ozgina suxajalik bo'ladi, suyuqlik. 4-darajada o'sha faqat suyak bilan ishqalanadi. Endi bunda insonlar iloji boricha harakatda sal cheklash kerak, ko'proq yotish kerak, og'ir yuk ko'tarmaslik kerak, gazli narsalar o'zini tiyish kerak. Shundagina o'ylaymanki natija zo'r bo'ladi. Hattoki 4-darajada ham o'sha hattoki 4-daraja bo'lgan o'sha bemorlarimiz ham 1 oyda, 1,5 oyda yurib ketganlari bo'ldi. Mana yaqin kunda mana viloyatlarga borib keldik, Farg'onaga borib keldik, Vodiyga bordik. Endi xudo xohlasa vohalarga ham boramiz. Yana shu bemorlarimizni o'sha suhbat olganimizda mana juda ko'pchiligi yaxshi natija ko'ryapti. 3-4 darajada. Lekin ularga ko'pchiligiga operatsiya tavsiya qilingan. O'sha jarrohlik amaliyoti. Lekin bilamizki, jarrohlik amaliyotsiz ham iloji bo'lyapti. Demak, nutva mahsulotini foydasi juda ham zo'r bo'lyapti. Endilikda xudo xolasa yaqin kunda yana Vodiydan, endi Qo'qondan bemorlarimiz yig'ilishibdi. Juda ham ko'pchilik bemorlar yig'ilib, o'sha o'zlarini nima deydi, dardlari bilan ulashmoqchi ekan, o'sha qanday foyda qilayotgan mahsulotlarimizni va yanada odamlar ko'planib to'planishib maslahat eshitmoqchi ekan. Shuning uchun aytaman, o'tgan darslar aytgandim, kelolmaydigan bemorlarimiz bor, sharoiti og'ir bemorlarimiz bor yoki sog'liq ko'tarmaydigan bemorlarimiz bor. Unday bemorlarimizga shaxsan o'zim borib, ko'rib, kerakli bo'lgan o'sha ma'lumotlarni, maslahatlarni tekinga maslahat berib, qo'ldan kelguncha o'sha muolajalarni qilib berib, oyoqqa turg'izish meni birinchi maqsadim. Xudo xolasa, inshaalloh o'sha yurtimizda nechta kasal bo'lsa, o'sha bo'g'in kasalligiga chalingan insonlar bo'lsa, qo'limdan kelguncha har bittasi bilan uchrashib, har bittasiga o'zimni bilimimni, o'zimni o'sha maqsadimdan shu insonga yetkazib berib, oyoqqa turg'izish. Alijon aka, hozirgi kunda eng ko'p berilayotgan savollardan bittasi bu SNG davlatlariga dastavka yo'lga qo'yilganmi deb so'rashyapti. Bu savolni o'zimga ham juda ham ko'p berishyapti. Kommentarlarda ham ko'p yozishyapti. Alijon aka, biz Moskvadamiz, Rossiyadamiz yoki Qozog'istondamiz, Tojikistondamiz yoki Qirg'izistondamiz. Bizdagi ham mahsulotingizni yetkazib bera olasizmi degan insonlarga, yurtdoshlarimizga albatta yetkazib beramiz. Xudo xolasa, Moskvaga ham, o'sha SNG davlatlariga hozirgi kunda dastavkalarimiz sekin-sekin yo'lga qo'yilyapti. Hozirgi kunda Rossiyaga, o'sha Tojikistonga, Qozog'istongacha yetkazib berish imkoniyatlarimiz bor. Bemalol qo'ng'iroq qilishib, zakaz qilishib, ular ham olishlari mumkin. Faqat o'sha dastavka, endi agar SNG viloyatlariga bo'lsa, dastavkasiga ozgincha qo'shimcha narsa bor, mablag' to'laydi va o'zi qabul qilib olaveradi. Demak, juda ham zo'r bo'pti Alijon aka. Nutva mahsulotimiz nafaqat O'zbekiston bo'ylab, balki butun SNG davlatlariga ham yetkazib berish ishlari yo'lga qo'yilibdi. To'ppa-to'g'ri, nafaqat SNG. Bizlarda maqsad, xudo xolasa, butun dunyo bo'ylab o'sha nutva mahsulotimiz bilan dunyoni tanishtirish. Butun dunyoga mahsulotimizni qay darajada o'sha effekti, ta'sir darajasi zo'rligini o'sha butun dunyoga ko'rsatish. O'sha butun shu nima deydi?
yer sharini biron bir burchagiga qolmaslik. Maqsad o'sha yerdagi bemorlarga ham shu nut mahsulotini yetkazib berish. Demak, bizning eng oliy maqsadimiz yurtimizda bemor insonlarning qolmasligi. Shunday ekan, agar sizda ham nut mahsulotini xarid qilish istagi paydo bo'lgan bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shundaymi, Aljon aka? To'ppa-to'g'ri. Foydali suhbat uchun sizga kattakon rahmat. O'ylaymizki, juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Kelasi ko'rsatuvlarimizga qadar o'zingizni ehtiyot qiling.